Men hozir videoga olishim kerak ekan. O'shanga kamerani qimirlatmay tur, meni eshitib tur, xo'pmi? Maylimi? Sizga qarab turay? Menga qarab tur, xo'p? Xo'p. Men anaqa o'qib berishim kerak ekanda. Nimani? Ha? Nimani? Xat o'qib berishim kerak ekan. Mana nima? Yo, o'zimdagini, xo'p? Qizim Sumaya. Qizim mani. Balki men har kuni senga bu gaplarni aytmasman. Ba'zida urushib ham qo'yaman. Ba'zida qattiqroq gapirib yuboraman. Lekin bilib qo'y, sen ayajoningning hayotidagi eng katta baxtsan. Sen dunyoga kelgan kuning mening hayotim o'zgargan. Mani quvonchimsan, kulgimsan, baxtimsan. Men charchaganimda ham seni birgina ayajon degan ovozing menga kuch beradi. Balki sen hali kichkinaliging uchun tushunmassan. Lekin seni har bir qadaming, har bir kulging, hatto har bir ko'z yoshing men uchun qadrli. Sen yig'lasang, meni yuragim og'riydi. Meni yuragim yig'laydi. Sen xursand bo'lsang, men o'zimni dunyodagi eng baxtli inson deb his qilaman. Men seni juda qattiq yaxshi ko'raman. Sen meni qizim emas. Sen meni yuragimning bir bo'lagisan. Bir kun meni sochlarim oqarib, yurishga qiynalib qolsam ham men senga hozirgidek mehr bilan qarab, bu meni qizim, meni eng katta baxtim deb faxrlanaman. Ayajoningni hozirgidan ko'proq quchoqla. Chunki seni birgina quchog'ing men uchun butun dunyoga teng. Seni yaxshi ko'raman, qizim. Sen hayatımın dönüm noktası. Sen hayatımın anlamı. Biz birlikte neler neler, ne badireler, kederler. Yazsak roman olur geceler.